Bir haftada 100 ta zakaz qilib 1 million bonus topsa bo'ladi. Aka ukalar, topayotgan daromadinglar yonga qoladi. Yandeksni foizi 0, partnyorni foizi 0, topayotgan pulinglar yonga qolyapti. Undan tashqari sizlar 1 million bonus olyapsizlar. Faqatgina bir hafta mobaynida 100 tagina zakaz qilsanglar bo'ldi. Registratsiyadan o'tish uchun Telegram gruppa ochganman. Ссылка sini mana shu kommentariyada закрепить qilib qo'yaman. Kirasizlar shu gruppaga, Telegram gruppaga va registratsiyadan o'tasizlar. Shunda ссылка ni ustiga bossanglar, registratsiyaga kiradi. Registratsiyadan o'tib, sizlarga telefon bo'ladi. Telefonda sumka oladigan joyinglar, manzil hammasi aytilinadi. Toshkent, Farg'ona, Buxoro, Samarqand, gazini bosinglar. Hamma ulansa bo'ladi. Xullas, qo'shimcha daromad hech kimga teshib chiqmaydi. Aka ukalar, gazini bosadigan payti. Реально aytyapman, 1 million bonus bir haftada 100 ta zakaz qilganinglarga tushadi. Tezda registratsiyadan o'tib qo'yinglar. Ortiqcha pul manimcha ortiqchalik qilmaydi. Eng asosiysi, kuniga 5 ta 6 tadanmi zakaz qilib qo'ysanglar, shu bir haftada bir 10 tadan qilsanglar ham, misol uchun, bir haftada 100 tani indamay urib qo'yasizlar. Joninglar sog' bo'lsin. Kommentariyada ссылка sini, ya'ni Telegram ссылка sini закрепить qilib qo'yganman. Gruppaga bitta kirib, shuni ссылка orqali registratsiyadan o'tsanglar bo'ldi.